Assalomu alaykum azizlar. Bugun sizlarga dunyodagi eng qimmat 5 ta atirlar haqida ma'lumot beraman. Aytishlaricha, haqiqiy atir uzoq vaqtlar davomida ko'plab kishilarning og'ir mehnatlari evaziga yaratilgani uchun arzon bo'lishi mumkin emas ekan. Lekin shunday atirlar borki, baholari aqlga sig'mas darajada yuqori. Shunday qilib, dunyodagi eng qimmat atirlar bilan tanishing. 5-o'rin. Clive Christian nomer 1. Mashhur britaniyalik dizayner Clive Christian tomonidan yaratilgan atir 3 karat javohir bilan bezatilgan ajoyib billur idishi bilan ajralib turadi. Har yili bu kamyob atirdan 1000 nusxa ishlab chiqariladi. 30 ml miqdoridagi bu atirning bahosi 5500 dollarni tashkil qiladi. 4-o'rin. Royal Arms Diamonds Edition Perfume. Londondagi Floris uyi qirolicha Elizabetta II ning javohir yubileyi sharafiga o'ziga xos atir chiqardi. Atir har biri 20-asr boshlarida yaratilgan va javohir bilan bezatilgan 18 karatli tilla zanjirli 6 ta noyob shishalarga solingan. Bu atirning narxi 23 ming AQSh dollarini tashkil qiladi. 3-o'rin. Garland Edelbach Garrett Luxe Edition. Bunday atir uchun Ora Ito kompaniyasi ko'z yoshi shaklidagi noyob tillaga o'ralgan billur idish ishlab chiqardi. Atir solingan bu idishning narxi 40 ming AQSh dollaridan iborat. 2-o'rin. Live Crystal Imperial Majesty. Noyob parfyumeriya aralashmasi yuqori sifatli tog' billuridan yasalgan idishlarga solingan. Shishaning bo'yniga 18 karatli tilla folga yopishtirilgan va qopqog'i 5 karatli javohirdan yasalgan. Bu atirning bahosi 215 ming AQSh dollarini tashkil qiladi. 1-o'rin. Golden Delicious. Apelsin, qizil olma, olxo'ri, atirgul va oq liliya, muskus va sandal daraxtidan tashkil topgan bu ajoyib muattar hid oddiy idishda juda arzon turadi. Lekin 2011 yilda bu xushbo'y hidli atirni dunyodagi eng qimmat atirga aylantirgan noyob idish yaratildi. 2909 ta qimmat baho toshlar bilan bezatilgan bu idish 1 million AQSh dollari turadi. Bu idishga solingan atirni sotishdan kelgan mablag' ochlikka qarshi kurashuvchi Action Against Hunger jamg'armasiga borib tushishi rejalashtirilgan. E'tiboringiz uchun rahmat. Kanalimizga obuna bo'ling. Aralash o'z bilan har doim birga bo'ling.